Ba'zi insonlar moyaga hammanikiga o'xshab pastda yolg'iz turmaydi, tepaga pastga tushib chiqib turadi. Bu lojnik kritarxizm, ya'ni bolada bo'lgan kabi ushbu narsa katta insonda ham bo'ladi. Faqatgina bu bolalikdan qolgan asorat hisoblanadi. Ya'ni vaqtida moyak pastga tushirilmagan, lekin rivojlanishdan ortda qolmagan, pahviy kanalga o'z maxsus joyini yaratib olgan bo'ladi. Va bu yerda sezuvchanlik ortish hisobiga tashqi tomondagi reaksiyaga, suvga yoki qo'l tegishiga moyak o'z reaksiya bildirib, muskullar uni tortib olishining natijasida moyak tepaga chiqib qoladi. Va bu og'ir holatlarda jinsiy aloqada og'riq paydo qilishi mumkin bo'ladi, ba'zi holatda og'riq ham bermaydi. Va spermatogenez davri to'g'ri rivojlangan bo'ladi, spermatozoidlar morfologiyasi zo'r ham chiqadi, ba'zida esa yomon bo'ladi. Bunga yechim, agarda moyakda o'sha chiqib tushuvchi moyakda og'riq kuchli bo'lsa, jarrohlik amaliyoti orqali pastga fiksatsiya qilib qo'yiladi, ya'ni yorg'a xaltasiga. Agar jinsiy aloqa qilganda moyak tepaga chiqib tiqilib qolayotgan bo'lsa, pahviy sohada og'riq kuchli bo'lsa, bunda moyakni bitta operatsiya orqali yorg'a xaltasiga fiksatsiya qilib qo'yamiz va hech qanday og'riq bo'lmaydi, jinsiy aloqani davom ettiradi va ertaga